Dadasi, paqida o'lib qolsam, boshqasiga uylanasizmi? Ey, yaxshi niyat qil, nima deyapsan? Ota onangiz majburlab uylantiradi sizni baribir ham. Sensiz qanday yashayman, bo'talog'im? Aldobsiz. Qiz bolaga uylanasizmi? Yo o'tirib qolgangami? E, o'lib olaverchi, keyin anu qilamiz. Nima? E, o'lmaysan sen, yaxshi niyat qilgin. Men qaynagan suv olib kelay. O'lmaya. Dadasi, men o'lganimdan keyin o'g'limni opamga bering. Nimaga? Sunnat qiladi. Voy, sunnat bo'lgan-ku. Uylantiradi, yaxshi xotin olib beradi. O'gay ona buni qiynaydi, och qoldiradi, ishtonini yuvmaydi. Men o'lgancha o'sha o'gay o'lsa bo'lmasmidi, bolam? Normalli xotin toparman unda. Normallisi? Hali siz izlayapsizmi? Men hali o'lmay turib siz o'zingizga xotinni mosidan qilib A, bunga qarash kerak-ku. Men o'lganimdan keyin mana shu tillalarimni opamga olib borib bering. Nimaga? O'gayda qolsin. Opam rohatini ko'rsin. Razmer tushmaydi baribir uni. Opamgami? O'gayga. Siz hali uni razmerini bilasizmi? Hammaniki har xil-ku, tushmaydi-da, e. Men tinchgina o'lamanmi yo yo'qmi? Mayzi, davleniya tushadi. Mayiz emas ekan-ku bu. Nima qilyapsan? Bularni ham olib ketaman. Nariyoqqa parashok nima kerak? Ha, o'gay xotiningizga tashlab ketaymi? Bu Bavi parashoklari 100% Germaniya xomashyosi, e? Qattagina solsangiz ko'pirtirib, oq kiyimlar oq, qora kiyimlar qop-qora qiladi, qizillar qizil, sariqlar sariq qiladi. Dog' qoldirmaydi, o'ziga gard yuqtirmaydi. Allergiya chaqirmaydi, chaqirsa ham kelmaydi. Yaltiroq sumkamni olib kelib bering. Qaysini? Ana Xitoydan olib kelganimiz borki, zamogida ashula chiqadigan. Uni ham olib ketasanmi? Ha, hamma narsamni olib ketaman. O'gayga hech narsa qoldirmayman. Doktor, ahvoli qanday? Hech narsa qilgan yo'q, oddiy gripp bo'lgan-ku bular. Ha, o'lsan. Gripp ekan-kusan, vohima qilasan. Men seni bir astraxantrozmi deb o'ylayman. Men o'lmaymanmi? Sen o'lmaysan. Sen birinchi meni o'ldirasan, keyin o'lasan. Dadasi, onamga telefon qiling. Uyda dokumentini olib notariusga ketyapti. Nomiga rasmiylashtirishga. Yuguring, yuguring, yuguring. Ha, onang. Yo. E, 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 e. Ha, bular o'ldi уже. O'ldi, o'ldi. Yo'q, e. Ha, o'ldi. Nafas olmayapti, aka. Ayolman.